O'zbekiya moliya kassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiya moliya kassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiya moliya kassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Al Jazeera agentligi axborotiga ko'ra, Isroil 3 oktyabrdan 4 oktyabrga o'tar kechasi Eronga javob berishdan qo'rqib, aniqrog'i Eron Islom Respublikasi hududini bombardimon qilishdan qo'rqib, Livanni poytaxti Beyrutga havodan hujum tashkil qilgan. Al Jazeera'ni Livan sog'liqni saqlash vazirligiga tayanib xabar qilishcha, Isroil 24 soat ichida Livanda umumiy sonlarda 37 nafar tinch aholi vakilini o'ldirgan va 150 bir nafar kishini jarohatlagan. Endi Pentagonni kimsan Ukraina fuqarosi Vladimir Zelenskiyni taklifiga bergan javobiga to'xtalamiz. Diqqat bilan eshiting. 3 oktyabr kuni Vladimirlarni kenjasi Kiyevda yerdagi urushlar rejissyori Baydenni o'ng qo'li, NATOni yangi bosh kotibi Mark Rutte bilan uchrashuvda bormay kelmay, NATOdan Ukraina osmonida Rossiyani raketa va qiruvchi samolyotlarni urib tushirishni so'ragan. Zelenskiyga ko'ra, NATO va Qo'shma Shtatlar Ukrainaga uzoq masofadagi nishonlarni yo'q qilishga qodir bo'lgan qurollarni berishdan bosh tortdi va Kiyevni o'zini himoya qilish imkoniyatidan mahrum qildi. Shunday ekan, agar NATO va Washington Kiyevga Moskvani bombardimon qilishga qodir raketalar bermas ekan, unda Ukrainani himoya qilish kerak. Buning uchun esa NATO Ukraina osmoniga kirgan Rossiyani raketa va qiruvchi samolyotlari, shuningdek, yirik samolyot tipidagi dronlarni urib tushirishi shart. Wall Street Journal agentligiga ko'ra, 4 oktyabr kuni Pentagon Vladimir Zelenskiyni mazkur talabli taklifiga juda aniq va o'zgarmas javob bergan. Endi fakt. Pentagonning matbuot kotibi Patrick Reiderning o'rinbosari Sabrina Singh xonimni ma'lum qilishicha, Amerika Qo'shma Shtatlari hech qachon Ukraina osmonidagi Rossiyaga qarashli raketa yoki samolyotlarni urib tushirmaydi va urib tushirishga ko'maklashmaydi ham. Shuningdek, Amerika Qo'shma Shtatlari bu ishga NATOni bosh qo'shishiga ham yo'l qo'ymaydi. Nega? Negaki Sabrina Singh xonimga ko'ra, agar Pentagon Ukraina osmonida Rossiyaga qarashli bo'lgan qandaydir samolyot yoki raketani urib tushiradigan bo'lsa, u holda Amerika Qo'shma Shtatlari urushga kirgan hisoblanadi va Washington tabiiyki Rossiyani keyingi yirik nishoniga aylanadi. Bu ssenariyni esa ayni paytda Washingtonga keragi yo'q. Sabrina Singhga ko'ra, Kiyev bundan keyin o'z urushiga G'arbni to'g'ridan-to'g'ri aralashtirishga bo'lgan harakatlarni tugatib, Rossiya bilan tinchlikka erishish yo'llarini izlashi lozim. Sababi Sabrina Singhni urg'u berishcha, Amerika Qo'shma Shtatlarini Ukrainaga atalgan qurol va pul zaxirasi tuganmas emas. Bu gapga esa bizningcha Zelenskiyni ham, Ukraina mudofa vaziri Rustam Umerovni ham tushungani aniq. Endi suiqasddan omon qolgan Slovakiya bosh vaziri Robert Fitsoni Politico agentligiga bergan shov-shuvli intervyusiga o'tamiz. Italiyaning Politico agentligiga bergan intervyusida Robert Fitsoni bildirishicha, Slovakiya urush tugagan kuni Rossiya bilan barcha aloqalarni qayta tiklagan Yevropadagi 2-chi davlat bo'ladi. Boyasa Robert Fitsoga ko'ra, Yevropa ittifoqi bilan hayot kechirish Yevropani qashshoqlashtiradi xolos. Rossiya bilan hamkorlik qilish esa har ikki tomon uchun ham hamisha manfaatli bo'ladi. Fitson aytgan gapini izohlashiga ko'ra, Yevropa ittifoqi Oq uy qanday siyosat yuritsa va qanday ko'rsatma bersa, shu bilan ish ko'radi va Ukraina urushi, shuningdek, Ukraina uchun Yevropa iqtisodiyotini dafn qilish bunga yaqqol isbot bo'la oladi. Robert Fitson aytishicha, Washington Yevropani cho'ntagidan bexabar holda uni Kiyevga yordam berishga majbur qildi va ayni paytda Yevropa ittifoqi tarkibidagi 18 davlat Amerika Qo'shma Shtatlaridan qarzdor bo'lib qoldi. Agar Ukraina urushi davom etsa, bu ro'yxat yana kengayadi. Qarabsizki, Qo'shma Shtatlar Yevropani bugungidan-da katta talablar bilan boshqaradi. Unutganlar uchun eslatma, sal oldinroq Polsha prezidenti Andrzej Duda Ukraina urushi tugagan kuni Varshavani Moskva bilan barcha uzilgan aloqa iplarini qayta bog'lashini ma'lum qilgan edi. Demak, Polshadan keyingi o'rinda ikkinchi bo'lib Slovakiya Moskva darvozasi tagida navbatda turibdi. Bu darvozani ochilishi esa Ukraina urushini tugashiga bog'liq. Endi Isroilning Livan janubidagi operatsiyasini omadsiz, aniqrog'i fojiali yakun topganiga oid xabarga o'tamiz. Isroilning Yediot Axranot agentligiga ko'ra 3 oktyabr kuni
İsrail armiyası çakal. Livan canubiga kuruklik orkalı bostırıp girip 17 nafar askeriden ayrıldı. Ve kurbanlar sonu köplüge boyuz operasyonu bekar kalıp çekenişke mecbur buldu. Yediyo Tahranot'ke göre İsrail Livan'ı toluk bosup oluşu için bu ülkeni fakat havadan zarba verip pekisleş gerek. Aks holda İsrail armiyası çakal Livan tuprağı da kırılıp ketedi. Bu Yediyo Tahranot'nı çakalga faşistik teklifi edi. Turfolen bilen kalın siz kütgen kerekli malumotlar halı oldunda.